haftaga 500 rubl evaziga ushbu avtomashina sohibi bo'lishni xohlaysizmi? Unda bizning kanalda bo'lib o'tayotgan rozigirishimizda ishtirok eting. Biletlar soni 1000 dona. Bilet narxi 500 rubldan. Bundan tashqari bizning sovrinlarimiz: xolodilnik, televizor, telefon hamda maxsus 4G antennalar va 30 ta 1000 rubldan konvert. Umumiy hisobda savollarimiz soni 35 tani tashkil etadi. Shoshiling, ishtirokchilar soni cheklangan. Eng muhimi, avtomashina O'zbekistonniki. O'yinda ishtirok etish uchun ekranlaringizdagi WhatsApp nomerlarga murojaat qiling hamda o'yinimizda ishtirok eting. Omadingiz kelsa, avtomashina yoki ko'plab sovg'alar sohibi bo'lishingiz mumkin. Birinchi ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomashinamiz Lada Vaz 2103 avtomashinasi. 1983-yilda ishlab chiqarilgan Sariosiyo tumanining avtomashinasi. Motor holatlari yaxshi ko'rinishda, motorlari moy yemaydi. Avtomashinaga 20 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina yoqqan bo'lsa, 99 kod bilan 378 21 87 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. İkinci avtomashinamiz Damas avtomashinasi. 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Oltinsoy tumanining avtomashinasi. Probegi 40 000 kilometrni tashkil etadi. Motorlarda shum yo'q, motor holatlari yaxshi. Avtomashinaga 70 million narx qo'yishyapti. Albatta kami bor. Agarda sizga ushbu avtomashina yoqqan bo'lsa, 91 kodi bilan 584 48 58 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi 2012-yilda ishlab chiqarilgan. 3-chi pozitsiyada. Sariosiyo tumanining avtomashinasi gaz va benzinda yuradi. Probegi 72 000 kilometrni tashkil etadi. Avtomat korobka. Avtomashinaga 70 million narx qo'yishyapti. Agarda sizga ushbu avtomashina yoqsa, 91 kodi bilan 510 70 21 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi ko'rsatmoqchi bo'lgan avtomashinamiz Damas avtomashinasi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan. Angor tumanining avtomashinasi. Probegi 15 000 kilometrni tashkil etadi. Avtomashinaga 76 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 99 kodi bilan 084 48 75 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa 97lik kodi bilan 849 04 56 raqamlari bilan ham bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Ikkinchi pozitsiya. Benzinda yuradi Deno tumanining avtomashinasi. Probegi 170 000 kilometrni tashkil etadi. Avtomashinaga 87 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 97lik kodi bilan 840 1103 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Renault avtomashinasi. 1985-yilda ishlab chiqarilgan. Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Gaz va benzinda yuradi. Probegi 9999 kilometrni tashkil etadi. Mashinaga 22 million narx qo'yishmoqda. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 90lik kodi bilan 379 92 94 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lada Vaz 2106 avtomashinasi. 1995-yilda ishlab chiqarilgan. Jarqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Mashinaga 25 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 99 kodi bilan 672 72 41 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, 93 kodi bilan 764 26 28 raqamlari bilan ham bog'lanishingiz mumkin. Nexia 2 birinchi pozitsiya Donus 1.6 motor 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Deno tumanining avtomashinasi. 4 ta balonlari yangi qo'yilgan. 4 ta amortizator ham yangi, akkumulyatorlari yangi. 100 talik temir metan gaz balonlar bilan jihozlangan. Kraskalar haqida keladigan bo'lsak, pashti polnesti kraska qilingan. Avtomashinaga
yıllık 2 milyon narx qo'yish yapti. Agar sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 93 kodi bilan 076 66 79 yoki bo'lmasa 91 kodi bilan 905 07 10 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinasi 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Termiz shahrining avtomashinasi. Probegi 79 ming kilometrni tashkil etadi. Avtomashinaga 73 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina yoqqan bo'lsa, 99 kod bilan 572 73 12 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz VAZ Lada 2110 avtomashinasi. 2006-yilda ishlab chiqarilgan. Termiz shahrining avtomashinasi. Gazda yuradi, avtomashinaga 42 million narx qo'yishyapti. Taksi uchun tayyor qilingan avtomashina. Avtomashina agarda sizga yoqqan bo'lsa, 99 kodi bilan 023 94 95 raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lacetti avtomashinasi. Birinchi pozitsiya 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Termiz shahrining avtomashinasi. Benzinda yuradi, gaz balonlar o'rnatilmagan. Avtomashinaning probegi 78 ming kilometrni tashkil etadi. Kraskalari haqida ma'lumot berishmagan. 90 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 99 kodi bilan 380 39 75 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Volga 2410. 1985-yilda ishlab chiqarilgan Muzrobot tumanining avtomashinasi. Gazda yuradi. Avtomashinaga 15 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolsa, 94 kodi bilan 461 90 90 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. VAZ 2107 avtomashinasi 1985-yilda ishlab chiqarilgan. Boysun tumanining avtomashinasi. Avtomashinaga 17 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina yoqqan bo'lsa, 99 kodi bilan 744 31 20 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Hyundai Accent avtomashinasi 1996-yilda ishlab chiqarilgan. Sherobod tumanining avtomashinasi. Probegi 331 537 kilometrni tashkil etadi. Avtomashinaga 28 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 94 kodi bilan 511 12 21 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi, 2-pozitsiya, 2017-yilda ishlab chiqarilgan, Sho'rchi tumanining avtomashinasi. Gaz va benzinda yuradi. Probegi 29 ming kilometrni tashkil etadi. Kraskalari toza. 2017-yil dekabr oyida salondan chiqarilgan ekan. Pul sarflashga umuman hojati yo'q, xarajati yo'q avtomashina. Polni jihozlar qilingan. Avtomashinaga 115 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolgan bo'lsa, 99 kodi bilan 053 47 92 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. VAZ 2106 avtomashinasi 1984-yilda ishlab chiqarilgan Denov tumanining avtomashinasi. 15 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina qiziqtirib qolsa, 91 kodi bilan 967 77 57 raqamlari bilan bog'lanishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Nexia 1 avtomashinasi 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Muzrobot tumanining avtomashinasi. Tariq rangda litsenziyasi ham bor, tayyor avtomashina. Taksi qilishga, variantga ham kelishiladi. Agarda boshidan 20 million bersangiz, qolganini 4 oyda bo'lib berishingiz mumkin. Avtomashinaga 33 million narx qo'yishyapti. Agarda sizni ushbu avtomashina yoqqan bo'lsa, 99 kodi bilan 678 95 17 raqamlari bilan bog'lan.